Bismillahir Rahmanir Rahim fe'li cahd bayoni mozi, ya'ni o'tgan zamonda bo'lmagan fe'l ma'nosi. Masalan, ishtiqoq bayoni darsimizda arab tilida har bir maslardan 12 ta narsani yorib olamiz, yasaymiz dedik. Birinchisi mozi dedik. Mozi u o'tgan zamon fe'li. Uni ma'lum majhulini o'tdik, bajaruvchisi ma'lum, bajaruvchisi noma'lum. Ikkinchisi muzori. Hozirgi kelasi zamon dedik, uning ham ma'lum majhulini o'tdik. Ya'ni muzori fe'lini yasashimiz uchun muzorat harflari bor ekan. 4 ta atayna kalimasida jam bo'lgan. Ana shu mozi fe'lini oldiga ana shu harflarni qo'shsak, shu muzori fe'liga aylanar ekan. 3-uchinchisi ismi fa'il, ya'ni fa'ilun vaznida yasaladi dedik. Ya'ni ish harakatni bajaruvchi kishining nomi. Uni o'tdik. Doribun doribani qilib fa'ilun vaznida yasadik. Faqat sulosi mujarraddan. 4-uchinchisi ismi maf'ul, bajarilgan ish harakatning nomi. Madrubun maf'ulun vaznida keladi dedik. 5-uchinchisi mana endi fe'li jahd. Fe'li jahdni qanday yasaymiz? Buni o'rganib chiqamiz. Xo'p, fe'li jahdni asosiy ma'nosi o'tgan zamonda bo'lmagan fe'l. Masalan, doriba urdi bo'lsa, lam yadrib urmadi. Kataba yozdi bo'lsa, lam yaktub yozmadi. O'tgan zamonda yozmadi. Tushunarli? Xo'p. Demak, jahd fe'lini muzori fe'lining oldiga. Buni jahd fe'lini yasashni o'rgatyaptilar. Jahd fe'li muzori fe'lining oldiga lam keltirish bilan yasaladi. Ya'ni muzori fe'li qaysi edi? Mana shu yerdan olib ketaylik. Sekin-sekin. Mana yod ribu edi, to'g'rimi? Muzori fe'li uradi edi. Ana endi fe'li jahdni yasashimiz uchun nima deyaptilar? Muzori fe'lining oldiga lamni keltirish bilan yasaymiz. Lamni keltiramiz. Lam yod ribu bo'ladi. Xo'p, hozircha shuni keltirib turaylik. Bu lam fe'lining oxiridagi harakatini tasnim va jamlardagi nunlarni tushirib qoldiradi. Faqat jam muannas nunni muannaslik alomati bo'lgani uchun o'z o'rnida qoladi. Jahd fe'li ma'noda mozi fe'lini inkor qiladi. Xo'p. Aytayaptilarki, bu lam fe'lning oxiridagi harakatini sukunli qilib qo'yadi. Qaysilarini? Mana hozir jadvalda ko'ramiz. Mana birliklari mana lam yadrib sukun qiladi. Eslab qolamiz. Muzakkar, g'oyibni muzakkarini birligini lam yadrib, yadribu edi. Lam kirdi, sukun qiladi. Oxiridagi harfning harakatini o'z yadribu edi. Lam kirdi, lam yadrib bo'ldi. Va xuddi shuningdek muannasini ham lam tadrib mana. Keyingisida muzakkar ikkinchi shaxs mana lam tadrib sukun qiladi. Ana endi mana bu ikkinchi shaxs muxotobni ikkinchi shaxsi tadribini edi, to'g'rimi? Muzori fe'lida. Tadribini sen urasan bir ayol yoki uryapsan bir ayol. Mana shuning nuni tushib ketib qoladi. Lam tadribi tushib ketib qolamadi. Tushunarli? Va mana bu tasniyalarda ham tushib ketib qoladi. Mana yadribani, tadribani, tadribani, tadribani edi. Lam kirdi, nunlarni tushirib yubordi. Eslab qolamiz. Chunki boshqa fe'l keldi, ana shu fe'lga o'tgan zamonda bo'lmaydigan ma'noni bermoqchi bo'lsak, lamni olib kelamiz va birlikdagilarni sukun qilib muxotobni birlik muannasini nunini tushirib yuboramiz. Tasniyalarni hammasini nunini tushirib yuboramiz. Nunini lam yadribu mana. G'oyibni muzakkar jamini ham tushirib yuboramiz. Yadribun edi. Tushunarli? Buni tushirib yuboramiz va erkaknikini ham tushirib yuboramiz. Ikkinchi shaxs. G'oyibni muzakkar jami ham, muxotobni muzakkar jami ham nuni tushadi, lekin g'oyibni muannas jami va muxotobni muannas jamidagi nun tushmaydi. Tushunarli? Tushmaydi. Chunki bulardagi nun muannaslik alomat. Ya'ni ayollarga dalolat qiladigan nun. Birinchidan, ikkinchidan bu nunni olib tashlasam, ma'no bilan bir xil bo'lib qoladi. Keyin ma'no berishga qiynalamiz. Mana, buni nunni olib tashlasam, bu bilan bir xil bo'lib qoldi. Demak, buning nuni o'z o'rnida turadi. Mana buni ham. Buni olib tashlasam, mana bu bilan bir xil bo'lib qoladi. Keyin birlikmi, ko'plikmi ma'no bera olmay qolamiz. Shuning uchun buning nuni o'z o'rnida qoladi. Mutakallimlarda sukun bo'ladi. Lam adrib, lam nadrib.
tushunarli ma'nosi o'tgan zamonni inkor fe'l o'tgan zamonda bo'lmagan urmadi urdi urmadi faqat buni yasashimiz uchun muzori fe'lini oldiga lamni olib kelamiz va mana bu birliklarini hammasini sukun qilamiz lekin muannas muxotobning birligini nunini tushirib yuboramiz tasniyalarda hammasi nunni tushirib yuboramiz muzakkarni jami g'oyibi bilan muxotobini nunni tushadi lekin g'oyib bilan muxotobni muannas jamini nunni tushmaydi mutakallimlarda ikkala o'yda sukun bo'ladi tushunarli mana shuni aytyaptilar demak lam yadrib qilib sukun qilar ekanmiz buni tushunarli bu lam fe'lning oxiridagi harakatini sukunli qilib yuboradi tasniy va jamlardagi nunlarini tushirib qoldiradi faqat jam muannas nuni muannaslik alomati bo'lgani uchun o'z o'rnida qoladi deb mana buni nazarda tutdilar mana bu tushunarli mana jadvali tayyor bu jadvalni chizib olamiz keyin yozamiz ma'nolarini ham yozib chiqamiz keyin yodlaymiz qanday sulosiy mujarratning birinchi bobi faali yafaluning sahihaga misol fe'li jahd 14 sig'ada tuslanadi fe'li jahd jahd fe'li deymiz 14 sig'ada 14 ta shakli bor degani ma'lumi eslab qolamiz keyingi dars majhuli o'tiladi lam yadrib lam yadriba lam yadribu lam tadrib lam tadriba lam yadribna lam tadrib lam tadriba lam tadribu lam tadribi lam tadriba lam tadribna lam adrib lam nadrib qilib o'tamiz va ustoz so'raydilar urmadi ular ko'p ayollar deganda shogird esa darrov ma'nosini aytadilar ya'ni lam yadribna deb ma'nosini aytadilarda va yuqoridan tushib keladilar sulosiy mujarratning birinchi bobi faali yafaluning sahihini o'rganyapmiz fe'li jahd ma'lumi g'oyib muannas jam ko'plik deb aytib beradilar keyin ustoz bo'lsa masalan yuqorida moziy fe'lini o'tdik muzoriy fe'lini o'tdik foil ismi foil ismi maf'ulini o'tdik ana shularni ham aralashtirib beradilar masalan urdilar ular ko'p erkaklar o'tgan zamonda urdilar nima bo'ladi dorobu sen uryapsan bir ayol tadribina ular uradilar ko'p erkaklar yadribuna sen urding bir erkak dorobda sen urding bir ayol dorobdi uruvchi bir ayol doribatun urilgan ko'p ayollar madrubatun mana shunday ikkilanmasdan aytishimiz kerak hop bu tushunarli bo'ldi ana endi muallifning o'zlarini bu yerda sal sharhlandik bu muallifni o'zlarini anaqalari yozganlari fe'li jahd ma'lumining ham 14 sig'asi bor mana 14 sig'asi bor deyaptilar mana 14 ta shakli bor moziy muzoriyga o'xshab hop bulardan 6 tasi g'oyib mana 6 tasi 1 2 3 4 5 6 tasi g'oyib 6 tasi muxotobga tegishli mana 6 tasi muxotobga tegishli va 2 tasi mutakallimga tegishli mana bu 2 tasi mutakallimga tegishli deyaptilar hop bularni erinmasdan men erinmayman chunki sahih ya'ni hozir biz uyning ustunini fundamentini mustahkam qo'yib olsak keyin g'ishlarni qo'yish juda ham osonlashadi shuning uchun maydalab erinmasdan o'tyapman sizlar ham yaxshilab puxta qilib yodlab olinglar chunki keyingi boblarga o'tganimizda yoki mana shu bobni illat harf qo'shilgan fe'llarni o'tganimizda mana shu sahihaga solishtiramiz uni o'shanda tushunib yetasizlar hozir har bittasini donalab o'tayotganimning siri biz mustahkam mana shuni o'rganib olishimiz kerak ma'nolarni ham ikkilanmasdan aytishimiz kerak hop 6 g'oyib sig'adan 3 tasi muzakkar bo'lib mana 6 g'oyib mana g'oyibning 6 ta shakli bor edi 3 tasi muzakkarga tegishli demoqchilar lam yadrib birinchisi urmadi bir er kishi o'tgan zamonda siyg'asi vahid muzakkar g'oyib ma'lum mujahid fe'li o'tgan zamon aniq inkor fe'li o'tgan zamonda bo'lmaydigan ma'lum fe'l deyaptilar bularni biz tushunamiz mana vahid bitta mana bitta odam urmadi muzakkar erkak kishi urmadi g'oyib uchinchi shaxsga tegishli bu shakl g'oyib ma'lum ma'lum ya'ni urmagan kishi ma'lum hali keyingi darsda lam yudrob urilmadi bo'ladi u noma'lum bo'ladi urilmagan kishi hop ikkinchisi lam yadriba mana nunlari tushib ketib qolyapti pastda mashq beraman ana shu fe'llarni ham shunga moslashtirib
ma'nolarini ham topib, o'zlaringizlar tuslaysizlar, nunlarini tushirib yuborib qilasizlar. Xo'p, ikkinchisi lam yadriba urmadalar ikki er kishi o'tgan zamonda. Sig'asi tasniya muzakkar g'oibayn ma'lum jahn fe'li mana. Lam yadriba mana g'oib muzakkar tasniya. Urmadi u ikki kishi deganmiz. Uchinchisi lam yadribu mana lam yadribu mana g'oibga uchinchi shaxsga tegishli muzakkar, muzakkarning qatorida turibdi. Ko'plik, ya'ni ko'p kishilar urmadi. Urmadi ular ko'p kishilar. Urmadilar ko'p erlar o'tgan zamonda. Sig'asi jami muzakkar bu yerda o'tgan zamonda bo'lib qolibdi. Nega o'tgan zamonda ekan? Ma'lumu jahd fe'li deymiz. O'tgan zamon inkori deb o'tgan zamonda sig'asi jami. Mana bu yerda ma'lum jahd fe'li debdilar. Asosiysi jahd fe'li deylik. Urmadilar ko'p erlar, jahd fe'li, sig'asi jami muzakkar, muzakkar g'oibin, uchinchi shaxsga tegishli ma'lum jahd fe'li. Uch muannas g'oib sig'adan birinchisi mana. Uchta muannasdan birinchisini lam tadribni aytadilar. Mana lam tadrib urmadi ul ayol kishi o'tgan zamonda sig'asi vahida, muannas g'oiba, ma'lum jahd fe'li. O'tgan zamonning inkori. O'tgan zamon inkori. Boshlang'ichlarga sal qiyin bo'ladi, shuning uchun biz ma'lumu jahd fe'lini beramiz. Ul ayol kishi sig'asi birlik, muannas, oxirida jahd fe'li deb qo'yamiz bo'ldi. Yo'masam, avvaldan mana shunday beramiz mana. Jahd fe'li deymiz. G'oyib muannas, vahid mana lam tadrib urmadi u bir ayol. Ana endi lam tadriba o'zi aslida muzori fe'lida tadribani edi. Ana endi lam kirgandan keyin oxiridagi nunni tushirib yuboriladi. Eslab qolamiz. Urmadilar ikki ayol kishi. O'tgan zamonda sig'asi tasniya muannas g'oibatayn ma'lum jahd fe'li. Mana shu o'tgan zamondani aytmaylik, sal chalg'itadi. O'tgan zamonda desa, yuqoridagi o'tgan zamon moziy fe'lini tushunib qolishligi mumkin. Shuning uchun shuni o'tgan zamon inkori deylik. Yozib qo'yamiz o'zimiz o'tgan zamon inkori deb. Ya'ni o'tgan zamonda bo'lmagan fe'l. Uchinchisi lam yadribana mana uchinchisi oxirgisiga keldilar g'oyibni muannasi uchinchisi o'z o'rnida qoladi nun eslab qolamiz lam yadribni urmadi ular ko'p ayollar mana jam ko'plikda g'oyib uchinchi shaxs ayol kishi muannasga tegishli o'tgan zamonda sig'asi jami muannas ya'ni o'tgan zamon inkori qilamiz muannas g'oibat ma'lum jahd fe'li muxotob sig'alar 6 muxotob sig'adan 3tasi muzakkarga va 3tasi muannasga sig'asidir mana Muxotobning 6 shakli bor, 3tasi muzakkarga tegishli deyaptilar, 3tasi muannasga tegishli deyaptilar. Birinchisi lam tadribni aytadilar. Lam tadrib urmading sen bir er kishi, o'tgan zamon inkori, sig'asi vahid, ya'ni mana sig'asi birlikka kelyapti, muxotob muzakkar mana. Muzakkar muxotob ma'lum jahd fe'li. Bu fe'li jahdning o'tgan zamon inkorining ma'lumi eslab qolamiz. Lam tadrib ikkinchisi urmadinglar mana. Urmadinglar sizlar ikki er kishi o'tgan zamonda inkori sig'asi tasniya muzakkar muxotobayn ma'lum jahd fe'li mana ya'ni tasniya muxotob ikkinchi shaxs muzakkar demoqchilar. Xo'p, uchinchisiga keldik mana bunga. Nuni tushib ketib qoladi buni eslab qolamiz. Uchinchisi lam tadribu urmadingizlar mana muxotob muzakkar jamga tegishli. Sig'a o'tgan zamon inkori qilamiz. Sig'asi jami muzakkar muxotobayn ma'lumu jahd fe'li. Uch muxotob muannas sig'alarining birinchisi mana. Muxotobga tegishli bo'lgan muannasning 3tasidan birinchisi lam tadribi. O'zi aslida tadribina edi, to'g'rimi? Nuni bor edi, muzori edi. Lam kirgandan keyin nunini tushirib yuboradi. Eslab qolamiz. Xo'p, lam tadribi urmading sen bir ayol kishi o'tgan zamonda inkori, ya'ni o'tgan zamonda urmading demoqchilarda. Shuning uchun o'tgan zamon inkori deb qo'yilik, chalg'imaslik uchun. Sig'asi vahida, ya'ni bitta kishi san urmading, ya'ni bitta ayol kishi san urmading, muxotob ayol kishi muannas. Vahida muannas muxotoba ma'lum jahd fe'li. Ikkinchisi lam tadriba urmadinglar sizlar ikki ayol kishi. Mana bunga o'tdilar. Lam tadriba nuni tushib ketib qoladi. O'tgan zamonda sig'asi tasniya muannas muxotobatayn ma'lumu jahd fe'li. Mana ikkinchi shaxs muannasga tegishli tasniya urmadingiz siz ikki ayol ma'nosi mana tayyor turibdi. Uchinchisi lam tadribna urmadinglar mana bu lam tadribna muxotob muannas jamga tegishli.
o'tgan zamon inkori siyg'asi jam muannas, jam ko'plik, muannas ayol kishi, muxotobot ikkinchi shaxs, ma'lum fe'li jahd, fe'li jahdning ma'lumi. Mutakallim siyg'alari ikkita edi. Ikkita mutakallim siyg'alaridan birini salam adrib, mana bunga hamza qo'yib qo'yamiz. Tushunali? Mana bu alifning tepasida hamza tursin. Lam adrib, urmadim men bir er kishi, mana. Lam adrib, urmadim men bir kishi yoki bir ayol. Muzakkar muannas bir xil. Ha, yoki bir ayol kishi o'tgan zamonda siyg'asi mutakallim vahid, ma'lumu fe'li jahd. Ikkinchisi lam nadrib, urmadik bizlar ko'p er kishilar yoki ko'p ayol kishilar o'tgan zamonda siyg'asi mutakallim ma'al g'oyir, ma'lumu fe'li jahd. Biz urmadik, mana. Xo'p. Bu jadvalni yodlab olamiz, ya'ni lam yadrib, lam yadriba, lam yadribu, lam tadrib, lam tadriba, lam yadribna, lam tadrib, lam tadriba, lam tadribu, lam tadribi, lam tadriba, lam tadribna, lam adrib, lam nadrib, mana yodlab aytdim. Sizlar ham yodlab aytasizlar. Mana jadvalni ham berib qo'yilgan, mana. Ana endi bu yerda mashq, mana kataba yozdi degani. Buni ma'nosini bilamiz, avvalambor lug'at kitoblaridan yoki telefon orqali, dastur orqali bilib olamiz, al-javohir orqalimi. Ma'nosini bilib olamiz, keyin buni muzoriyga aylantiramiz. Muzori harflari yaktubu edi. Ya'ni muzori harflari to'rtta edi, atayni, endi buning muzorisi yaktubu bo'ladi demoqchiman, mana yaktubu, mana yaktubu. Yozadi bir erkak kishi. Ana endi fe'li jahd yasamoqchi bo'lsam nima qilaman? Avval lamni keltiraman, yaktubni oxirini nima qilaman? Yaktubni oxirini sukun qilaman. Ana endi kataba yozdi bo'lsa, o'tgan zamonda lam yaktub o'tgan zamonni inkor qiladi, yozmadi deb. Ma'no shunaqa bo'ladi, lekin bu muzori fe'lidan yasaladi. Ma'nosi faqatgina o'tgan zamon inkori. Lam yaktub, mana yozmadi bir erkak kishi. Mana shuni xuddi jadvalga o'xshab chizamiz. Lam yaktub, lam yaktuba, lam yaktubu, lam taktub, lam taktuba, lam yaktubna, lam taktub, lam taktuba, lam taktubu, lam taktubi, lam taktuba, lam taktubna, lam aktub, lam naktub qilib tuslab ma'nolarini ham bilamiz. Mana buni ham xuddi shunday. Mana bunga o'xshatib fe'li jahd yasaymiz. Avval bilib olamiz ma'nolarini. Keyin biz shu Android arab tilini o'rganaman degan dastur ishlab chiqqanmiz. Shuni Play Marketdan ko'chirib olsanglar, ana shu yerda ham tasrif degan kitob bor. Ana shu kitobda ham sarf ilmi berilgan. Ana shunga ham qarab kelsanglar ancha yaxshi bo'ladi. Bugungi darsimiz shundan iborat ekan. Keyingi dars majhulni o'tar ekanmiz. Vallohu a'lamu bis-savobi.